Ey, o'sha kuniga rozi olmasdan qarz olaman degan ukalar. Shu qarzga kirib qolgan odamlarni so'rab surishtirib, holidan xabar olinglar-da, qaniydi seni problemalaring endaqa bo'lsa meniki deydi. Nimaga unaqa deydi? Chunki kattasiga kirib ketdi-da. Kim o'zi xohlayotganda bir yashashga yetolmayotgan bo'lsa, sabr qilish kerak, shoshilmaslik kerak. Chunki shoshqaloqlik, besabrlik, qanoatsizlik insonni qarzga botiradi, oxir oqibat afsusga tiqib qo'yadi. Yana qaytarib aytaman, hozirgi yoshlar hamma narsani birdaniga bo'lishini xohlayapti. Unaqa bo'lmaydi, jon akalar. Alloh taolo osmoni yerni 6 kunda yaratgan. Ha, Alloh taolo bo'l desa bir lahzada hammasi bo'lar edi. Nimaga 6 kunda yaratdi? Bizga ibrat, ey bandalar, hamma narsa sekin-sekin bo'ladi degani. Sabr Allohning va'dasiga ishonish, uni fazlini kutish. Innama yuvaffas sobiruna ajrahum bighayri hisab. Albatta sabr qiluvchilarga ajrlari hisobsiz to'liq qilib beriladi.